Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Volkswagen avtomobillarini senga qilishni boshladik. 2012-yil Volkswagen avtomobili Gurzavoy. 2009-yil Mercedes Vito so'raganlarga mana Mercedes Vito avtomobili. Tepada zakaznoy bagajniklargacha bor. Xo'p, 2007-yil yana bitta Volkswagen avtomobil Gurzavoydan senga qilishni boshladik. 2008-yil Kia Carnival minaman deganlarga mana Kia Carnival avtomobili. 2009-yil 2007-yil Mercedes Vito avtomobili Gurzavoy bu ya. Polni full ekstra long. Polni full eng uzun ekan demak, ekstra long deyapsiz, eng uzun. 2014-yil Dongfeng so'raganlarga mana Dongfengda Gurzavoydan. Xo'p, 2007-yil Kia Carnival minaman deganlarga Kia Carnival avtomobili. Mana tepalarda bagajı var, yani tayyorlab qo'yilgan balonları ya. Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik. Sizlarga Kia Carnival avtomobillari, undan tashqari Hyundai Stereo X va Volkswagen avtomobillari var. Shularni syomka qildik. Albatta sizlarga yoqsa like bosib qo'yinglar. Arzonga 5000, 6000 dollar naqd pulga ham mashina minsangiz bo'ladi bozorda. Bozorda xaridor yo'q o'rtoqlar. Shuning uchun bemalol kelib, mashina minmoqchi bo'lsalaring, kelib, Qo'qon mashina bozorida ham yoqqa mashinalarni minishlaringiz mumkin. Mashina yo'q, xullas. Like bosib, Telegram, WhatsApp imkonlariga albatta adres qo'yib qo'yinglar. Video rolikni boshidan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman, sog' bo'linglar. Albatta, ichida Volkswagen avtomobillari ham bor. Biz Sof Savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshqalaridagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovkalarganda vizkalarimiz bo'ladi obligatorni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Volkswagen avtomobillarini senga qilishni boshladik. 2012-yil Volkswagen avtomobili Gurzavoy tayyor. Shunaqasiga qiziqadiganlar bo'lsa, albatta ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda yuk xonasi. Yani orqasida yuk bosib ketsangiz bo'ladi bemalol. Tashqari zapaska balonlar bor ekan. Yonida ham ochiladigan joyi bor. Ichkari holati magnetofon, airbag bor. Bu yoqda, bu yoqda. Metani bor ekan buni. Tepalarda butlari bor mana. Qo'shimcha. Nimasi ham, saloni ham ancha keng ekan. 2 kishilik bo'lgani uchun kengroq bo'ladi saloni. Nechta tonna oladi endi aka bu? 1 tonna? 1 tonna. Dokumentalni? Dokumentalni qancha? Dokumentalni 700 qancha? 700. Qancha yurgan bu? 110 000. Ha. 110 000 yurgan ekan, benzin, metan. 4-chi paketini metan qo'yilgan. Xo'p, kraskasi qanaqa buni aka? Pitnolari bor. Pitno bor aka. Hozir o'zi nechta yuk bosgansiz bunga endi aka? 1 tonna bosganman. 1 tonna yuk bosasiz. Perolga olib chiqib yuborasiz bemalol. Bemalol perolga chiqib yuboradi. Metanda qancha yuryapsiz aka? 65 talik metani bor, 210 oshiq yuradi, ha. Narx qancha endi buning? Narx 12000. 12000 kami bor. Nima degan mashinadir? Volkswagen Caddy. Varianti bormi mashinaning? Varianti beraveramiz, ha. Sedanlari bormi? Mashina bo'lsa ustiga ham kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveradi. Qancha puli bor chiqsan aka? Chamasi 6000, 7000 bo'lishi kerak. 6000 puli bor chiqib yuradi, ha. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 883 377 3377 narx pulga qancha berasiz? Qanchaga berasiz? 12000 kami bor deyapsiz. 10 atrofida chiqsinmi? 10 tepasida. Yili nechchi? Xo'p. 2010. 10 ha bu ham. Bu 2012. 2012 o'si ham bir. Ha, 2 ham 10mi? Ha, bo'ldi. 2010-yil yana bitta Volkswagen avtomobili. 2 bir xil, bu faqat yoqilg'isi? Propan. Propan bu, ha? U metan.
bu metan. Bu propan. Bu propanlisi ekan. Zavodsi qo'ymi yo qo'ydirilgan? Qo'ydirilgan. Qo'ydirilgan. Qancha yurgan bu? 260 000 yurgan. Kraskasi? Toza. Petno bor. Hop, poli tashab qo'yilgan. 265 000 yurgan mana. Luks. Konditsioner bormi bunda? Konditsioner yo'q. Kalu konditsioner bo'lsa qanaqasi luks bo'ladi? Poli bor. Ikkovi bir xil. Super. Nima farqi bor qani? Bilsangiz tushuntiringchi. Unda yo'qmi dvornik? Ha, bunda dvornik bor. Oyna tozalatgich, narginda yo'q. Ha, tagida o'sha bari bor-a bu yerda. Ha, bu yerga dokument-vakmit qo'yishingiz mumkin. Bu yerda ham bor ekan. Narginga nisbatan o'zgarishi bor ekan bunda. Xo'p, narx qancha buning aka? 11 ming deyapmiz. 11 ming? Kami bor. Bozor narxi kami? 9 ga bermadingiz. 9 ga bermadingiz. Men bular 200 ming. 9 ustida. Kelishilaveradi, telefon nomeringiz? 90 ming. 90 lik 525 525 26 26 92 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtiramiz xudo xolasa. Yetmaganini variant qilamizmi? Yetmasa qilamiz. Yetmaganini variant qilamiz. 9 tepasi degan 10 aka. Motor qanaqa buni endi? Nechtalik bu? 16 160 otkich. 63. 163 otkichiga ega. Boshqa joyda ayb yo'q, motor, xadovoy nimalar yaxshi. Bu ham 1 tonna ko'taradi. Dokumentda. Yo, dokumentda 750 kg. 750 kg dokumentda. Bo'ldi, hop. Yozgan joyi bor. Mercedes Vito so'raganlarga mana, Mercedes Vito avtomobili. Tepada zakaznoy bagajniklargacha bor. Bu zunida na bu aka? Kaltabasa bu, ha? Srednisa bu. Sredni. Qancha yurgan bu? 67 ming. Ha, 367 ming yurgan. Airbaglar bor. Motor holat. Mana bemalol 2 tonnagacha yuk to'laveradi. Bemalol. Salon holati. Yuremi beramiz. Motor qanaqa ekan? 646 dizel. 646 dizel. Расходчи? Расход 8-та. Юки билан 9-та расход бўляпти. Юки билан 9-та. Нарх қанча энди бунинг? 10 000 сўраяпмиз. 10 000 ками бор. Ками бор, келишилган.
Geliştirip veriyoruz. Varyantı var mı maşinanın? Gelişeceğimiz mi? Gelişeceğimiz ha, varyantı veriyoruz. Maşina bu ise üstüne? Gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Devo bu ise bu oldu ha. Telefon numarayız? 99'lik. 483. 2279. 2279 yapıp ona gelişiyoruz. Hop, generalini biraz mı yok ki? Generalini biliyorum. Bu olur da generalini. Masajlar var. Valoları yakışı. Hadoy, motor. Yakışı ha. Hop. Hop, 2007 yıl, yine bir de Volkswagen avtomobil, Gruzovoy'dan. Sünka kılıçtı başladık, baloları yakışı. Balonlar yenge ha ki? Balon yenge ha? Balonlar yenge. 270 durmuyor yürgen. Hop, hakim tafolla bor. Kendi seri bor mu? Peçkez bor. Peçke bor ha? Hop. Bu yerde hem yüklü ses bolar. Beyim Allah'ım. Hazır kreskelerini sorayım biz. Kreskesi, Mateşkar'ı. Neşton yük alışını. Hazır sorayım biz. Neç ton yük aladı ki bu? Bir tonla 800 bin lira alı yaptı. Dek mi tane kaç bu? Bir tonla 800, dek mi tane? Evet, azı 2 tonla 2 yarım tonla basa yapsın bunu yani. Ne kaç kaç yende ki? 12 yarım diye yaptı. 12 yarım, şu biraz. Kemi bor. Variant bor mu? Ne kaç kaç dediyiz? 12 yarım. 12 yarım mı? Kemi bor. Variant bor mu? Variant yok. Ne kaç kaç fakat? Maşını bulsa? Barter bor. Yok mu barter? Generalni beramiz mi mashinani? Generalni beramiz, 30 ham beriladi. Kraskasi qanaqa buning? Kraskasi shunaqa qilinmaydi. Shunday turibdi. Polirovka qilingan xolos. Xo'p, telefon nomeringiz? 98. 98lik. 575. 3740. Ha, 3242 qo'ng'iroq qilishaveradi, xudo xolosa. Qancha qilishdi aka bu bozor? 11 ga bermadingiz, ha? Xo'p. Yoqilg'isi nima edi? Dizel. Dizelda? Rasxod? Shahar ichi 10 ta. Shahar ichi 10 ta. Shahar ichi 10 ta rasxod qiladi. Bu 2008-yil Kia Carnival minaman deganlarga mana Kia Carnival avtomobili. Mana salonlarini bir boshdan aytib o'tamiz. Regulovka hamma yo'q pulda. Ya'ni sidinalarni ham xohlagan turingizga qo'yib, nima qilsangiz bo'ladi? Elektr paketlar, bakovoy, rol holati, multirol, airbaglar bor, avtomat korobka, sidina podagrev, magnitofon ham injiqdan qo'yib qo'yibdi. Kanistanlar bor. Tepada luki ham bor ekan, mana qo'shimcha luk bor. Xo'p, balon holatlari, saka diskalar qo'yib qo'yilgan. Orqalarida bemalol sidinadan borib keladi. Bu yerda ham, ya'ni 3-chi qatori ham bor. Sidinasi mana o'zi o'rnida turibdi. Hozirgi holati mana. Hoy, hoy, hoy. Biz açtı bilmedik mi? Kulüp mü? Aaa. Yaşan iyi. Yettim bir elektriski bol işkere. Elden beri kulüp kesin izleme açılmaydı. Ha, Ağdana kulüpler koysa bol eken. Elektriski yeken polni işkiler. Uyağıyan bu yağıyan. Ad digine
deb qo'ysangiz, eshik o'zi avtomatik. Qulflanadigan ana bu yerdagi nukasi bor. Ha, qulflab qo'yibdi uje. O'chirib qo'ydi prosta. Yo'q, deyapti. Narx qancha endi buni? 9.5. 9.5 ming. Motori? Motor saraki, 7 ta saraki edi. 7 ta rasxod qiladi, ha? 9.5 ming. Men bozor narx qildim. Ha, 88. 88. Bermadingizmi? Varianti bor mashina? Variant yo'q, ha? Faqat narxga. Mashina bo'lsa barterga? Bo'laveradi. Devo bo'lsa kelishaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 292. 39 08 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Bo'ldi, xo'p. Bu firma nomer o'tkazib olish kerak ekanda? Chiqarib beramiz. Ha, chiqarib beriladi. Alloh. Xo'p, 2001-yil. Mercedes Vito avtomobili, tepasida bagajı bor buni ham. Mana salon holatlari, eski vipskalardan. Yurib turgan mashina. Sotilishini sotilish kerak bu ham. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar, albatta. Orqalarni ko'rasizlar. Orqalarda zuburinglar bor. Metan bor. Metan bor mana. Chiqarasizda. Zapaska balonlari bor mana. Yoqilg'i dizel metan aka bunda ham? Metani bor. Rabochiy mashina, o'zi minilgan mashina. Narx qancha buning aka? 6.5 ming. Kami bor, ha? Rasxodi yo'q mahr buning aka? Qancha endi narx pulga? Qancha atrofida? 5.5 tepasida? Yo'q, 6 tepasida. 6 da yurar ekan mashina, ha? 6 deb o'tadi. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 040. 82. 82 ga qo'ng'iroq qilish o'radi, xo'p. 2009-yil. Xo'p, Mercedes Vito avtomobili, motori qani qo'ydingiz buni? 646 motor, ha? Metani bormi? Yo'q. Metani yo'q. Metani yo'q. 453 ming yurgan. Airbaglar bor mana. Magnitofon, pechkasi, konditsionerni orqalari, gurzovoy. Tayyor qilib qo'yilgan, 2 kishilik bo'laklar tashlab qo'yilgan. Elektr paketlar. Kraskasi? Kraska bor, balonlar yaxshi ekan, ha? Holatlar. Xo'p, qani bitta oldini ochib olaychi, bitta ko'ringchi. Kim qorani olib, qaysi qora? Ha, o'tamiz aka. Motor holatlari, abizlar bor. Motor moy yemaydi aka, rasxodi yo'q. Yo'q. Xo'p, narx qancha? 10 ming. 10 ming kami bor. Bozor narx qildimi? Yo'q.
Yok, hazırca narxiga yo'q. Xo'p, 10 ming kema bor dedingiz. Bozor narxiga yo'q hali. Kelsilganda sotiladi lekin, ha. Chipchi yetmagan variant qilamizmi? Yetchapcha yo'q variant, ha. Mashina bo'lsa-chi barterga. Ustiga pul berib, qolgan yetmaganini. Devo bo'lsa. Devo bo'lsa kelishilaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik. 308. 17.00 ga qo'ng'iroq qilishaveradi, ha. Kelishtiramiz narxdagi. Ebi yok motor, karobka, muz ham yok yaxshi, ha. Hadoygacha yaxshi. Ha, kep tepshiraveradi. Bo'ldi, ha. Yili nechimi? 2007-yil. 2007-yil Mercedes Vito avtomobili, gruzovoy bu ya. Polni full ekstra long. Ha, polni full eng uzun ekan demak, ha. Ekstra long deyapsizmi, eng uzun. Shu balonlarida ichi nimasi bor ekan, ha? Ebi balonmi? Xo'p, motori расход qanaqa mana? 642 metan gaz. Salarkada. Hop, 290 6000 yurgan mana. Avtomat korobka. Konditsioneri, magnetofon, xullas hamma yo'q bor. 3 kishilik. Pulni tashlamagan, o'zini chiq qo'li, o'zini ilumi. Elektr paketlar bu yoqda mana. Eng uzuni. Çıkarlar. Toshkentda yurgan mashina ekan, mashina. Ya bu hozir yuvadigan bolalar keldi, deymi uni? Biz perevaldan o'tib keldik yoki hech qanaqa anaqasi yo'q. Mashina to'g'ri ichlarini qo'yib bo'ladi. Buni perevaldan o'tib keldik-da yudirmadik. Ha, shundaycha turibdi. Ha, shundan oligacha turibdi. Hozir bitta bolaga yudiramiz deb avval loyaga. Anaqasini shundan sepdi deb balon qoraytiradiganini shundan qoraytirib qarasam dabdalasini chiqardi. Atak bu yerda bironta anaqa joyi yo'q. Ha. Kraska petometni yo'qmi mana? Narx qancha buning? 12600 so'mimiz, aka. 12600 kami bor. Kami bor. Endi chiqdilaring. Hali bozor narxiga yo'q. Yo'q, endi chiqdi bozorga. Qancha puli bor chiqsa aka bunga? Endi oladigan odam bilan tepasi savdolashamiz. Savdolashamiz, sal yaqinlashtirib qo'ysak, hali oladigan odam ham qiziqib oladi-da. Masalan, variant bo'lsa, variantini aytib o'tsak, mashina bo'lsa, barteriga desangiz, barterini aytib o'tsak. Barteriga emas, o'sha oladigan odam bo'lsa, gaplashamiz. Variant yo'q. Gaplashamiz. Chipchi yetmay qolsa. Xullas 12.5 ming kami bor. 12600 kam var. Telefon numarangiz? Narxi bor. 97lik. 400 0340 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishasiz qolgani ustida. Kelishamiz. Mashina kelishsa. Nechta nolada aka o'zi bu? Bilib qo'yik. Xo'p, aka. O'zingiz bosib yuribman deyapsiz mana. Minib yurgan mashinangiz ekan. Aka, to'g'risini aytaman, 2 yil oldin buni biz bitta ishga oldik, u ish bo'lmadi. Bo'lmadi. Keyin turdi. Keyin aka, bizdan Damas mashinamiz bor. 2 ta Damas bor. Aka, 2 ta Damas ishlatib, bu ishlatilmadi. Pashti. E, pashti emas, aka, umuman bu narsadan biz foydalanmadik. Ha, foydalanmadilaring. Turgan mashina olib chiqib sotyapsizlar. Turgan mashinani olib chiqib sotdik. Bo'ldi, gap yo'q aka. Xo'p, qo'ng'iroq qilishadi. Qolganini o'zlari kelishadi. Ustaga bo'lsa, любой yamaga olib kiramiz. Yamani ustida ko'rishib ko'radi ustasi. Любой ustaga. 642 motor, kuzov shik ko'radim, motorist ko'radim, farqi yo'q, ko'raversin. Gap yo'q aka. Mashina toza. Xo'p, xo'p. Shep, ketsa. Ana yaxshimi? Xo'p, bozorga kelsak, sog' bo'ling. Sog' bo'l. Xo'p, 2007-yil. Kia Carnival minaman deganlarga, Kia Carnival avtomobili. Mana tepalarda bagaji bor, ya'ni tayyorlab qo'yilgan. Balonlari yaxshi mana. Kimga qiziq bo'lsa, kraskalar qanaqa aka buni? Aytib aytdi-da bor kraska. Hop, salon 226 ming yurgan airbaglar bor, avtomat korobka. Monitor bor, konditsioner bor mana, chixollar. O'ziniki, poliga o'ziniki, elektr paketlar. Holat. Metani bor. Tayyor metanda. Metani yubiladi. Narx qancha endi buni? 8.5 ming do'l.
8 yarım bin kami bor ha? Hop, telefon nömer? 33'lik 940. 34, 34 ga qo'ng'iroq qilish o'radi. Varianti bor mashinaning aka? Kelishamiz, ha? Kelishiladi, xullas. Xo'p. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishiladi mana. Ha? Ha, 2 tonna oladi. Yili nechi buni? 2014. 2014-yil. Donfeng so'raganlarga mana Donfengda Gurzavoydan. Qancha urgan aka bu? Ha, ishlamaydimi? Xo'p, salon holati. Salon kengina ekan mana, chexollar, polilar bo'lgan ekan. Akkuratan minilgan. Bu yasalganmi aka? Qayta jihoz bo'lgan aka bu, ha? Qanday ochiladi bu? Topmadingizmi? O'zi ochmagan, ha? U uzunligi qancha buni? 2.70? Shunaqa. 2.70. Nechta tonna oladi endi aka bu? 2 tonna yetsa, 2 tonna oshiq. 2 tonna, 2 tonna oshiq yuk to'laveradi-a. Yoqilg'isi metan. Nechtalik bu? 64-talikmi? 65-talik. 65-talik. Ya motori. Motori 1.5. Ha, 1.5. Bo'ldi, xo'p. Udar bo'lib strashni keltagi yo'q-a mashinani. Narx qancha endi buni? 6000. 6000 kami bor. Bemalol 2 tonna yuk ko'taradi ekan, mana 6000 kami bor. Varianti bormi ekan buni? Bozor narx qildimi? Endi olib chiqdi ekan. Endi olib chiqdingiz-a. Qancha puli bor chiqsa ekan? Narx puli qanchaga berib yuboramiz endi? 5 lar atrofida yuradi mashina. Yo'q. Narx puliga shtir sanayman desa, jichcha qo'shishadi-a. Telefon nomeringiz 91lik 691 32 39 ga qo'ng'iroq qilish o'radi. Xo'p. Generalni berasizmi bunga? Qiberilaveradi. Ortiqcha rasxat yo'q. Yo'q. Motorida, xadovoylarda ortiqcha rasxat yo'q. Ha, korobkasida muammosi bor. Qarangmi bu? Salpal. Ovozi bor. Ha, orqada. Skorda o'zi bor. Ha. Qarangmi bu, g'irtillaydimi? Nechchi do'a g'irtillaydi endi? 3tami, 4tami? 2da. 2da. Ko'p uji 2da g'irtillaydi, ko'p mashinada. Xo'p.